Selalik. 15 mart soat 19:00 da Nevo Kulgu YouTube kanalida Jamshidbek Normatov Yashab bersak bo'ldi nomli konsert dasturini tomosha qiling. Yomon ekan. Foyda! Surbatdan ketyapmiz aka, ketyap. Opa, zajiga o'tkazib berib turing. Ta'sir qilmaydi hali. Yo, qalam bir tiqil chekildi. Oling bu futbol. Men odam bo'lamanmi, degan? Nevo Music kanalida kuzating.